bitta yaxshi narsa borda mazlumni duosidan qo'rq deyiladi ya'ni siz xafa bo'lganingizda haqiqatdan mazlum hisoblanasizda o'sha paytida insonga nisbatan qarg'ish yoki yomon so'zlarni ishlatmaslik kerak o'zingizni duo qilishingiz kerak o'sha payti alamdan emas qarab tur hali manda shunaqa bo'lib ketadi deb de emas ollohim manga xayr bergin man aniq zo'r bo'lib ketaman man hali shunaqa pulim ko'payib ketadi man zo'r inson bo'laman ishlarim yurishib ketadi deb yig'layotganingizda yoki sizni xafa qilayotganda o'sha insonni qarg'amang siz o'zingizni va yaqinlaringizni yaxshilab duo qiling o'sha ko'z yoshlaringiz o'zigizga yaxshilik va xayr bo'lib qaytadi mazlumning duosidan qo'rq degani ham xuddi shu ma'noda ya'ni inson o'ziga duo qilsa bu eng yaxshi narsa emotsiyalar cho'lg'aganda o'sha sizni ichingizdagi yomon nafrat unga emas o'zizga yaxshilik bo'lib qaytishini tarafdori bo'lamiz va yaxshilik qilgan bo'lamiz